Salomu alaykum aziz vatandaşlar. Bugün 21 sentyabr 2022 yıl. Naptalvina Toshkentdan Moskvaga chiqdi avtobusimiz. Akalar konsertlar ishlayaptimi? Ishlayapmiz. Zaryadchilar bormi? Bor. Televizor bor ekanmi? Bor. Shu avtobusdan sizlar anomisizlar, rozimisizlar mana sidinalar sastanasidan omadlar endi desin, oqil. Agar kimgadir jalba bo'lsa, kimdir pul so'rasa, ana hozir yopishtiramiz. İdoramizda kattalarniki, hal qiladiganlarniki primo chiqasizlar. Uyda biz qilib tashlaydi. 1000 so'm pul bo'lsa 2000 qilib qaytarib beradi. Kafilmiz shunday desak, bemalol jalba qila olasizlar. Akalar ishlayaptimi, kansani? Zaryadchilar ishlayaptimi? Toshkentdan o'tirdinglarmi, haqiqatmi? Xudo xolasa yo'llarga olib bemalol tashlashlaring mumkin.